Qayerga qaramang, bo'yalgan yuzlar. Alloh bergan yuzdan uyalgan qizlar. Unday qizlar qo'ldan ushlab yurgandan ko'ra onamni oyog'ini o'pganim afzal. Oqargan sochlari sabr beshigi. Oyog'i tagida jannat eshigi. Jannatni qadriga yetmagan insonni hech qachon yurishmas bironta ishi. To'g'ri, biz boy emasmiz. Uyimizda yo'q qimmatbaho mashina. Yoki yo'qdir bizda qo'shsha-qo'shsha kvartira. Lekin ota-onam mehrini dunyoni boyligiga almashmayman. Chunki otamni mehrini ko'rgan aqldan ozadi, onamning bir o'pinchi Makkatilloh o'rnini bosadi. Bugun qildim bir tilak, tilagimsiz, otajon. Sizni deb urar yurak, yuragimsiz, onajon. Sizlarni deb urmasa ko'ksimdagi yurakmas, ota-onam bo'lmasa menga jannat kerakmas. Tangrim, kechir men nodon bandangni. Kerak bo'lsa bergan jannatingdan tonaman. Ota-onam qolsin jannatda. Kerak bo'lsa ular uchun do'zax olovida yonaman.